Speaking challenge'imiz ikkinchi darsi. Agar bizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Bugun siz bilan jobs, ya'ni ishga aloqador foydali so'zlar va idiomalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib siz bilan words, ya'ni so'zlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi so'zimiz demanding job. Demanding job degani juda ham qiyin, mashaqqatli ish degani. Rewarding job esa aksincha juda ham yaxshi, foydali ish degani. Uchinchisi a stressful environment, juda ham stressli, bosimli muhit degani. Hop, get promoted. Bu degani lavozim oshish. Ya'ni siz oddiy ishchidingiz, keyin direktor bo'ldingiz. Hop, quit a job. Quit a job degani shunchaki ishni tark etish va ketish degani. Endi esa idiomalar. Hop, birinchisi get the sack. Get the sack endi bu teskarisi, endi sizni ishdan haydashadi. Hop, call it a day. Call it a day qachon ishlatamiz? Qachonki kelinglar bugun vaqtinchalik bir kunga dam olamiz, ya'ni ishlamaymiz degani ishlatamiz. Hop, a dead end job. A dead end job degani o'sha foydasiz, oxiri yo'q, nima desa bo'ladi, kelajagi yo'q ish degani. Land a job. Land a job degani esa ishga kirish, ya'ni bitta ish topish degani. Va oxirgisi snow it under. Snow it under o'zi bilib turganingizdek, qoplanib ketgan, ish juda ham ko'p, ishga cho'ng'ib ketgan degan. Speaking challenge'imiz hali davom etadi. Bu videoni esa yo'qotib qo'ymaslik uchun hoziroq saqlab qo'ying.